Tekshiramiz. Yo'q, yaqin ham Mana buni nima, o'sha nimani oldim, endometriozni oldik deb gistologiya qildim uni, uchalasini. O'sha yerda больница da yotib chiqdim bir kun shundoq. Ho'p, qarang, endometrioz очаг ni oldim deyaptimi bu? Gistologiya qilishdi. Endi sizdan hadeb qon ketavergani uchun, но analizlaringiz yaxshi chiqdi, yomon narsalar chiqqani yo'q. Uni ham kecha onkologiyada o'zi qilishdi, ko'kragimni bilan aytgan. Voy, матка ngiz bunaqa kichkina emas, lekin почти 7 sentimetr chiqdi. Miomangizni yozgani yo'q. Mioma yo'qdi deb aytdi. Yo'q, Doppler qilasiz hozir. Bunlar Rossiyada tushgan, o'zimni ham ko'rsataymi? Bering, o'shani ham bering. Tushunishmadi. Rossiyadami? Yo'q, bakteriyalar tushunishmadi, ular yozib bermadi, rasmni o'zini chiqarib berdi, xolos. Oxirgisi. Bering. Rasmi kerak manga. Число sini 12. Mana miomangiz, mana burchakda turibdi. Bu число si eski shekilli. Mana bu adenomioz очаг ingiz. Ha, mana 09-12, mana shu ekan, oxirgi tushganim shu ekan. Kistani yonida. Mana shu ekan oxirgisi.